Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlarga Sankt-Peterburg, Toshkent hamda Moskva-Toshkent yo'nalishlarida qatnaydigan avtobus va mikroavtobus xizmatlarini taklif etamiz. Xizmatlar arzon, ishonchli va qulaydir. Batafsil ma'lumotlarni ekraningizdagi nomerlardan olishingiz mumkin. Bu voqeaga 2 yil bo'ldi. Oilada 5 farzandmiz. Dadam, onam, opam, singlim va men. Dadamlar buxgalter bo'lib, onam hamshira bo'lib ishlardi. Opam Andijon davlat universitetida o'qiydi. Men kollejni 2-chi kursida o'qiyman. Singlim maktabda o'qiydi. Hayotimiz havas qilsa arzigudek edi. Yaxshi ko'rardim oilamizni. Ko'z tegdi. Kechasi shovqindan uyg'onib ketdim. Onam izdillab yig'lar, dadam esa opamni do'pposlardi. Ha, hechcham hattoki qattiq gapirganini eshitmagandim. Shunaqangi urardiki, opam xuddi kinolardagidek devorga uchib tegardi. Faqat bir so'zni takrorlardi. Dadam, men badnom bo'ldim. Bu holatdan shokka tushgandim. Dadamni to'xtatmoqchi bo'lib qo'liga yopishdim. Keyin eslolmadim nima bo'lganini. Boshim bir nimaga qars etib tekkanini esimda. Hushimga kelganimda kasalxonada ekanman. Necha kun yotganim, nima bo'lgani esimda yo'q. Oyim keldilar. Sochlari oqarib ketibdi. Qaribdilar. Uyga bordik. Qo'shnilarimiz, qarindoshlar biznikida ekan. Hammasi ton kiygan. Ayollar ro'mol o'rab yig'lashardi. Negadir onam yig'lamasdi ham, gapirmasdi ham. Bu kunlar hayotimga tushday kirdi-yu, lekin uyg'onmadim. Keyinchalik bildimki, opam o'sha kuni ertalab qayta turmagan. Dadamni esa militsiya olib ketgan ekan. Keyinchalik dadamni ko'rgani bordik. Ular qamoqxonaning jinnilar bo'limiga o'tkazilibdi. Ular bilan ko'rishganimizda, opamni o'ldirgani uchun bor nafratimni sochaman deb borgandim. Afsus, dadam bizni tanimadilar. Indamay o'tirdi. Onam ovqat yegizdi. Nuqul dadamni sochlarini silar, qo'llarini o'par edilar onam. Negadir o'sha paytda onamni ham yomon ko'rib ketdim. Nega degan savol qiynar edi. Onamdan buni sababini so'raganimda, vaqti kelganda tushunib olasan dedilar xolos. Mendan, bizdan baxtsizroq odamlar yo'q edi. 2 oyda biz barcha baxtimizdan, quvonchli oilamizdan ayrildik. 1 yildan so'ng sal aqlimni taniganimda tog'am menga hammasini aytib berdi. Aslida opam birga o'qiydigan boyvachchaning o'g'li bilan sevishib qolgan va o'sha bolaning tug'ilgan kunida o'z ixtiyorini topshirib qo'ygan ekan. Kechasi kelmagan opamni so'rab surishtirgan. Opam hech o'qishdan kech qolmay kelardi va manzilni topib borgan dadamlar opamni uyga sudrab olib kelgan va isnodga chidolmay qolgan ekanlar. Onam esa bu do'pposlashni oldini ololmay shokda qolganlar. Dadam nomusga chidolmagan ekan. Bu voqeani sizlarga aytmoqchi emasdim. Oxirgi so'zim esa, men o'sha boyvachchani albatta topaman. Men dadamdan emas, opamdan or qilaman. Azizlarim, bu mavzuni o'qib o'zingizga xulosa chiqaring. Bir baxtli oila barbod bo'ldi. Opalarim, singillarim, dadangizni, akangizni, ukalaringizni o'ylang. Bu ukangizning opasi ham hissiyotlarini jilovlay olganda, o'zini qo'lga olib, unaqa xilvat joylarga bormasdan baxtini taqdirdan, Allohdan kutganda balki shirindan shakar o'g'il qizchalarning onasi, bir xonadonning suyukli kelini, bir yigitning hayotdagi quvonchi, asosiysi oilaning or-nomusi bo'lardi. O'qiyotgan opa-singillar, xayolingizni bir joyga yig'ib o'ylang, aqlingiz bilan ish ko'ring. Balki hozir ayni vaqtda sizni kimdir o'shanday joyga taklif qilayotgandir. Balki sizni o'zingizni emas, tanangizni o'ylayotgandir. Yaxshilab sarhisob qiling. Sevsa sovchi yuborsin. Turmushga chiqqaningizcha qo'lingizni ham ushlatmang. Iltimos. Hurmatli uzoqni ko'zlamay, faqat xirsi uchun yashaydigan erkak degan nomga noloyiqlar. Nima ish qilayotganingni o'yla. Alloh bor. Bugun kimnidir opasiga, kimnidir singlisiga, kimnidir juft halolini aldab yurgandirsan. Unutma, qaytar dunyo. Opa-singling yo'q bo'lsa, uylansang xotining bo'ladi. Farzandli bo'lsang qizing bo'ladi. Bu voqeani boshidan o'tkazib, alamda yurganlarga maslahatim shuki, Allohga topshiring. Hech qaysi bandaning jazosi Alloh bergan jazodan ortiq emas. Joningiz sog' bo'lsin.